Prezidentimizning kun kech bo'lishiga qaramay Andijon shahridagi 2-son ixtisoslashtirilgan maktab internatiga kirib borishlari albatta barcha bo'g'indagi rahbarlarga, mahalla raislaridan tortib vazirlargacha o'rnak bo'ldi deyish mumkin. Chunki davlatimiz rahbari mana shunday tashriflarda bu kabi maskanlarda bo'lishga va xabar olib, o'g'il-qizlarning ta'lim tarbiyasi yaratilgan sharoitlari bilan qiziqishga intiladi. Keyingi yillarda prezident tashabbusi bilan mamlakatimizda maktab ta'limiga munosabat tubdan o'zgardi. Sohaga mutlaqo yangi, dunyo standartlariga javob beradigan prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarning kirib kelishi ta'lim sifatiga kuchli impuls bag'ishlagani ayni haqiqat. Endilikda ularda to'plangan boy tajribani respublikamizdagi jami 10296 ta umumta'lim maktablariga bosqichma-bosqich joriy etish kun tartibidagi bosh masala bo'lib turibdi. Shu bilan bir paytda maktab ta'limiga ajratilayotgan mablag' miqdori ham karrasiga ko'paytirilmoqda. Deylik, 2023 yilda davlat byudjetidan bu sohaga 36 trillion 979 milliard so'm mablag' ajratildi. Bu 2022 yildagidan 14% ko'p degani. E'tibor bering, mustaqil O'zbekiston tarixida maktab ta'limiga hech qachon bu qadar katta mablag' ajratilmagan. Prezident maktablaridagi muhit, metodika boshqa maktablarga ham olib kiriladi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan ushbu tashabbus bugun Andijon viloyatidagi 2-chi ixtisoslashtirilgan maktab internatida ham o'z ifodasini topmoqda. 1,5 gektar maydonni egallagan ushbu ta'lim dargohida riyoziyot va tabiiy fanlar ilmi chuqur o'rgatiladi. 2023 yilda 50 milliard so'm mablag' evaziga yangitdan bunyod etilgan ushbu maktabda ta'lim davomiyligi 7 yil, ya'ni 5-chi sinfdan 11-chi sinfgacha. Quvvati 504 o'rin. Ayni paytda muassasada 327 nafar nata faoliyati bilan yaqindan tanishdi. O'quvchi va o'qituvchilar bilan suhbatlashdi. Doimgidek samimiy va ochiq muloqotlar. Ushbu muassasada tabiiy va aniq fanlar ixtisoslashtirilgan holda chuqur o'qitiladi. O'quv ishlari ham nazariy, ham amaliy jihatdan uyg'un olib boriladi. Bu esa 3-chi renessans poydevori uchun sohaning yetuk mutaxassislari, ilm-fanni yuksaltirishga hissa qo'shadigan iqtidorli olimlar yetishib chiqishiga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari bu yo'nalishda maktablarda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarga to'xtalib o'tdi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan bizga ta'lim yo'nalishi juda ham katta bir dasturni yo'nalishi belgilab berganlar. Ya'ni o'sha tayanch maktablarni yoki bo'lmasam prezident maktablarini tashkil etib berganlar. Prezident maktablariga hech kimga sir emas, bu eng iqtidorli o'quvchilarimiz test sinovlari orqali kiradigan bo'lsa, 1 ball, 0.5 ball yetmagan o'quvchilarimiz yana o'z maktablariga qaytishga to'g'ri kelar edi. Xuddi shu muammoni bartaraf etish uchun yurtboshimiz ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirdi. Ushbu ixtisoslashtirilgan maktablar test sinov orqali ushbu maktablarimizga qabul qilinadi. O'quvchilarimiz 5-chi sinfdan 11-chi sinfga aniq fanlar, 7-chi 11-chi sinfgacha tabiiy yo'nalishlar bo'yicha o'z yo'nalishlarini belgilab imtihon asosida o'tadi. Bugungi kundagi Andijon viloyatida tashkil etilgan o'sha 14 ta ixtisoslashgan maktab, ijod maktab, prezident maktabining ichki imkoniyatlari, deylik partasi, stol stuli yoki bo'lmasam elektron doskalari, zamonaviy binolari albatta hammasi standart asosida bir xil qilingan. Xalqaro tajribadan ilg'or yo'nalishini olganmiz, o'zimizni milliy tajribani kelib chiqib, o'zimizni yo'nalishimiz aniq belgilab olganmiz. Albatta, bugungi kundagi bolalarimizni nafaqat til bilish darajasi, balki o'sha ilmiy salohiyati, xalqaro olimpiadalarda munosib o'rinlarni egallashi albatta ushbu ixtisoslashtirilgan maktablarimizda. Yana bir narsasi, bugungi kunda o'sha joriy etgan biriktirilgan maktablarimizdagi fan olimpiadalaridagi o'quvchilarni yondashuvlari ham yuqori natijalarni berayotganini ko'rishimiz mumkin. Ta'lim darajasi avvalo o'qituvchining bilimi va malakasiga bog'liq. Andijondagi ushbu maktab internatiga ham 32 nafar fan fidoilari ana shu talablar asosida ishga qabul qilingan. Ularning 13 nafari oliy toifali o'qituvchilar bo'lsa, yana 13 nafari 1-chi, 3 nafari 2-chi toifali pedagoglar, qolgan 3 nafari esa mutaxassis. Barcha shart-sharoitlarga, qulayliklarga ega bo'lgan ta'lim muassasasiga tanlov asosida qabul qilindim. Bu yerda eng yaxshi tomoni men amaliy darslarni, laboratoriya darslarni, nazariy darslarni o'tishim uchun barcha shart-sharoitlar, jihozlar yetarli. Shuningdek, elektron doskada virtual laboratoriya darslari bor va bu yerga barcha o'quvchilar, ustozlar saralangan. Kelayotgan o'quvchilarimiz ota-onalari ham juda ham xursand.
58 ta o'quv xonasi, 6 ta kompyuter xonasi, 6 ta laboratoriya va 7 ta xorijiy til xonasi, kutubxona, 250 o'rin faollar zali hamda sport zallari, 250 o'rinli oshxona va 222 o'rinli yotoqxona mavjud. U yerda yashaydigan o'quvchilarga 5 mahal, qatnab o'qiydiganlar uchun 2 mahal issiq ovqat beriladi. Bu maktabimizni tashkil qilinishi biz uchun katta baxt. Bu yerda biz har tomonlama ilm olishimiz mumkin, ham amaliy, ham nazariy tomonlama. Bu yerda sharoitlarimiz juda keng. Albatta, maydon keng, imkon bisyor. Bu imkoniyatlardan foydalanib, biz oldimizga katta maqsadlarni qo'yganmiz. Nasib qilsa, ustozlarimiz, malakali ustozlarimizdan o'rnak olgan holda men ham shu maktabda o'qituvchi bo'lish niyatidaman. Davlatimiz rahbari shunday bizga sharoitlar yaratib berdi. Ya'ni biz shu maktabimizda oxirgi, ya'ni zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan maktab bo'lib, hamma sharoitlari bor. Maqsadlarim juda katta. IT sohasiga juda qiziqaman. Kelajakda Yangi O'zbekiston universitetida o'qib, shu IT bo'yicha o'z malakalarimni oshiraman. Yangi O'zbekistonning IT sohasi rivojiga o'z hissamni qo'shaman. Tib qonuni, ichak sanchqilari, tomir ko'rish haqida kitob. Bu Ibn Sinoning tibbiyotga oid asarlari ayni paytda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi fondidan o'rin olgan. E'tiborli tomoni, maktab o'quvchilari shu yerdan turib ushbu manbalardan onlayn foydalanish imkoniyatiga ega, sababi axborot resurs markazi Milliy kutubxonaga to'g'ridan-to'g'ri ulangan. Ixtisoslashtirilgan ta'lim qamrovini kengaytirish. Ha, bu o'qitish tizimida yuksalishning yangi bosqichini boshlab beradi. Shu bois ham bugun mamlakatimiz rahbari bu yo'nalishga alohida e'tibor qaratmoqda. Maqsad mamlakat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shadigan yetuk kadrlarni tayyorlashga qaratilgan.